Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zgidromet avgust oyi davomida qanday ob-havo kuzatilishi bo'yicha ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, avgust oyida harorat foni asta-sekin pasayishni boshlaydi. O'zbekiston hududi bo'yicha avgust oyining o'rtacha oylik harorati iyul oyiga nisbatan 1.5-2.5 darajaga pastdir. Avgustda haroratning mutlaq maksimumi ham iyul maksimumidan past bo'ladi. Shunday qilib, Toshkentda ob-havo kuzatuvlarining barcha yillari uchun eng yuqori havo harorati iyul oyida 44.6 darajani, avgust oyida esa 43.1 darajani tashkil etadi. Avgust iqlim xususiyatlari jihatdan iyul kabi issiq bo'lmasa-da, bu hali ham juda issiq oy hisoblanadi. Hududning katta qismida avgust oyida asosan kunduzgi harorat 33-38 darajani, janubda va cho'l hududlarda 37-42 darajani tashkil qiladi. O'zbekistonda aholini ijtimoiy sug'urtalash tizimini joriy etish rejalashtirilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining 30-iyuldagi majlisida davlat ijtimoiy sug'urtasi to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqilib qabul qilindi. Qonun loyihasi bilan davlat ijtimoiy sug'urtasi bo'yicha to'lanadigan quyidagi nafaqalar turlari belgilanmoqda. Kasallik, ishchilarning betobligi sababli mehnatga layoqatsizligi davri uchun to'lanadigan nafaqa. Dekret, ayollarning tug'ruqqacha va tug'ruqdan keyingi davri uchun to'lanadigan nafaqa. Ishdan bo'shatish nafaqasi, fuqarolarning vaqtincha ishsizligi davrida to'lanadigan nafaqa. Shuningdek, qonun loyihasida ijtimoiy sug'urta jamg'armasi tomonidan aholini sug'urtalash tizimi joriy etilishi belgilanmoqda. Ya'ni inson hayoti va faoliyati davomida vaqtincha mehnat qobiliyatini yo'qotganida yoki ishsiz qolganida ijtimoiy sug'urta jamg'armasi hisobidan ijtimoiy qo'llab-quvvatlanadi, deyiladi Daryo.uz xabarida. O'zbekiston Tatariston bilan hamkorlikda elektropoyezdlar, yo'lovchi va metro vagonlarini ishlab chiqarish masalasini muhokama qildi. Transport vazirligi matbuot xizmatining xabar qilishicha, Ilhom Mahkamov, Tatariston bosh vaziri o'rinbosari, sanoat va savdo vaziri Oleg Korobchenko boshchiligidagi delegatsiya vakillari bilan uchrashgan. Uchrashuvda transport mashinasozligini rivojlantirish yo'nalishida hamkorlikdagi loyihalarni amalga oshirish masalalari muhokama etildi. Xususan o'zaro hamkorlikda elektropoyezdlar, yo'lovchi va metro vagonlarini ishlab chiqarish bo'yicha quvvatlarni yaratish yuzasidan fikr almashildi, deyiladi xabarda. Qashqadaryoda 20 yoshli yigit tog'asini pichoqlab qo'ydi. Ayni vaqtda holat bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov xabar qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, holat Shahrisabz shahrida 21-iyul soat 10:00 sodir bo'lgan. 2004-yilda tug'ilgan AS 17-iyul kuni tog'asi bilan janjallashib qolgan. O'shanda tog'asi uni urib, ota-onasini haqorat qilganligi yodiga tushib qolgan. Oqibatda 1984-yilda tug'ilgan tog'asini ikkala yelka bo'yinlarga pichoq bilan urib jarohat yetkazgan. AA kasalxonaga yotqizilgan va ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay shu yerda vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda, deyiladi Zamon.uz xabarida. Buxoroda erkak o'g'li bilan urushgan 5 yashar bolani kaltaklaganiga doir ish hujjatlari sudga yuborildi. Holat yuzasidan bolalar ombudsmani qo'shimcha ma'lumot berdi. Ma'lum qilinishicha, olib borilgan tergovga qadar tekshiruv jarayonida 24-iyun kuni mazkur bog'chada bo'lgan AU boshqa bola AS bilan urushgan. Shu sababli AS'ning otasi HF bolani yuziga urib jarohat yetkazganligi ma'lum bo'lgan. O'tkazilgan sud tibbiy ekspertiza natijalariga ko'ra bolaga yengil darajadagi tan jarohati yetkazilganligi aniqlangan. Holat yuzasidan HFga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka oid ish qo'zg'atilib, ish hujjatlari jinoyat ishlari bo'yicha Olot tuman sudiga yuborilgan, deyiladi Daryo.uz xabarida. Hindiston janubida ko'chkilar qurbonlari soni 100 kishidan oshdi. Xabarga ko'ra, Hindiston janubidagi Kerala shtatida ko'chki qurbonlari soni 106 kishiga yetgan. 30-iyul kuni mahalliy hukumat ma'lumotlariga ko'ra, yana 100ga yaqin kishi bedarak yo'qolgan. Ularga ko'ra, qutqarilgan 120dan ortiq odam kasalxonaga yotqizilgan. Vayanat okrugi so'nggi kunlarda kuchli yomg'irlardan aziyat chekdi.
29-чи июлга ўтар кечаси тоғён бағрлари бўйидаги қишлоқларда маҳаллий аҳоли ухлаб ётган пайтда кўчкилар содир бўлди. Ер массалари машиналарни ағдариб, дарахтларни йиқитиб ташлади. Йўллар ва кўприкларни бузди. Ba'zi aholi punktlari to'silib qolgan, tog'li choy, qahva va kardamon plantatsiyalarida ishlaydigan mavsumiy ishchilar ham blokadaga tushgan. Davom etayotgan jala qutqaruvchilarni murakkablashtirmoqda. Armiya, jumladan harbiy dengiz kuchlari yordamga chaqirilgan deyiladi xabarda. G'arb davlatlari o'z fuqarolarini Livanni tark etishga chaqirmoqda. Germaniya Livanning Golan tepaliklariga uyushtirgan raketa hujumlariga Isroilning keng ko'lamli javob qaytarishidan qo'rqib, o'z fuqarolaridan zudlik bilan Livanni tark etishni so'ragan. Vaziyatning yanada keskinlashishi va mojaroning kengayishini inkor etib bo'lmaydi, deyiladi Germaniya Tashqi ishlar vazirligi bayonotida. Vazirlikning qo'shimcha qilishicha, bu xususan Livan janubiga, jumladan Bayrutning janubiy shaharlariga tegishli. Keyinchalik eskalatsiya Rafiq Hariri aeroportidan havo qatnovining to'liq to'xtatilishiga olib kelishi mumkin. Shuningdek, Livandan havo orqali chiqib ketishning iloji bo'lmaydi, deya ta'kidlagan Germaniya Tashqi ishlar vazirligi. G'azo sektorida gepatit A bilan kasallanganlar soni qariyb 40 mingga yetdi. Falastin-Isroil mojarosi avj olishidan avval bu yerda atigi 85 nafar odamda infeksiya holati qayd etilgan edi. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Yaqin Sharqdagi falastinlik qochqinlarga yordam ko'rsatish agentligi ma'lum qildi. Unga ko'ra, anklavda har hafta 800 dan 1000gacha yangi kasallik holati qayd etilgan. Xususan, agentlik tomonidan g'azo fuqarolari uchun tashkil qilingan boshpanalarda gepatit A tarqalishi davom etmoqda. Agentlikning qayd etishicha, gepatit tarqalishiga boshpanalarda joy yo'qligi, toza suv va gigiyena vositalarining yetishmasligi sabab bo'lgan. Oilalar o'z uylarini tashlab, gavjum lager va boshpanalarda yashashga majbur. Ularda toza suv, gigiyena vositalari yetishmaydi va chiqindilar to'g'ri yo'q qilinmayapti, deyiladi xabarda. Hindistonda yirik qarzga botgan ishchi 19.22 karatli olmos topib oldi. Topilmaning qiymati qariyb 100 ming dollarga baholanmoqda. Bu haqda CNN telekanali xabar tarqatgan. Tosh juda zo'r tovlanardi, men olmos topganimni darhol tushundim, deydi 40 yoshda omadi kulgan Raju Gaud jurnalistlarga. Muxbirlar ta'kidlashicha, Gaud hukumatga tegishli konni ijaraga olgan edi. Yerga ishlov berayotganda u qimmatbaho toshni topib olgan va ukasi bilan birga davlatga topshirgan. Endi olmos kimoshdi savdosida sotilib, tushgan pulning salmoqli qismi aka-ukaga qaytariladi. Endilikda Raju birinchi navbatda qarz botqog'idan chiqib olish, so'ngra oilasi kelajagini ta'minlash uchun kichikroq yer maydoni sotib olishni rejalashtirgan. Turkiyada uysiz hayvonlarga oid qonun loyihasi qabul qilindi. Uy hayvonlarini ko'chaga tashlab ketganlar 60 ming turk lirasi miqdorda jarimaga tortiladi. Qonunda aytilishicha, hayvonlarni evtanizatsiya qilish taqiqlanadi. Shu bilan birga parvarish qilinadigan hayvonlar davolab bo'lmaydigan kasalliklarga chalingan yoki o'tkir yuqumli kasalliklar tashuvchisi bo'lgan hollarda veterinariya shifokorining qarori bilan evtanizatsiya qilinishi mumkin. Turkiya Buyuk Millat Majlisi tomonidan qabul qilingan va tasdiqlangan qonunga muvofiq barcha qarovsiz itlar to'planib, hayvonlar boshpanasiga olib ketiladi. Hayvonlar boshpanasiga joylashtirilgan itlar sterilizatsiya qilinadi va asrab qolinadi. Hujjatga ko'ra, qarovsiz itlarni yig'magan va qonun hujjatlariga rioya qilmagan hokimlik rahbarlari 6 oydan 2 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinadi. Ma'lum qilinishicha, mushuk va it egalari 2025 yilgacha uy hayvonlarini raqamli identifikator yordamida ro'yxatdan o'tkazishlari kerak bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.